Qanday hollarda vizaga rad javobi kelishi mumkin? Quyidagi hollarda vizaga rad javob kelishi mumkin. Birinchi holat, pasport muddati 6 oydan kam qolgan bo'lsa, ya'ni zagran pasporti muddati 6 oydan viza qilinayotgan vaqtda 6 oydan kam muddat qolgan bo'lsa, vizaga отказ kelishi mumkin. Ya'ni aniq keladi, chunki qonun shunaqa. Bundan tashqari yana bir narsani eslatib qo'ymoqchiman. Juda ko'p savollar bo'lyapti. ID kartaga, ya'ni eski ko'k pasportimiz o'rniga olingan ID kartaga viza qilinmaydi. Viza faqat zagran pasportga rasmiylashtiriladi. Ikkinchi holat, agar shaxsni rasmi belgilangan fonda tushmagan bo'lsa, ya'ni oq fonda tushmagan bo'lsa, vizaga ham yana rad javobi kelishi mumkin. Lekin bu rasmni kerakli rasmga o'zgartirib, kerakli fonda joylashtirsa, keyin viza rasmiylashadi. Ikkinchi rad kelishi mumkin bo'lgan holatlardan biri, fuqaro viza olish uchun topshirgan zaявлениясiga, ya'ni murojaatnomasida biron bir ma'lumot, harf yoki imzoda xatolik bo'ladigan bo'lsa, masalan, pasport nomeri yozilganda biron harf yoki raqam almashib qolgan bo'lsa ham, yoki ism familiyani yozganda biron harf almashib qolgan bo'lsa yoki oshiqcha bo'ladigan bo'lsa ham rad javobi keladi. Chunki ma'lumotlar ikki xil bo'ladi. Tizim albatta ma'lumotlarda to'g'riligini qat'iy tekshiradi. Uchinchi holatda, agar bir yillik viza yoki shunga o'xshash vizalar rasmiylashtirilayotgan vaqtda, masalan, O'zbekiston Respublikasining metrikasi kiritiladigan bo'lsa, metrika faqat o'zbek tilida yozilgan bo'lsa, ya'ni hozirda ko'proq 2000-yillardan keyingi tug'ilgan shaxslarda metrikalari ko'proq faqat o'zbek tilida yozilgan. Ba'zi metrikalar bor, o'zbek tili, rus tili va ingliz tilida yozilgan bo'ladi. Ulardagini o'tadi, chunki rus tilida yozilgan sahifasi bo'lsa, o'sha ma'lumotlar orqali viza rasmiylashtiriladi. Lekin agar faqat o'zbek tilida yozilgan bo'ladigan bo'lsa, Qirg'iziston Respublikasida albatta yo qirg'iz tiliga yoki rus tiliga tarjima qilingan, notarialniy zavirovot qilingan metrikasi qog'ozi shtamplari bilan bo'lishi kerak. Keyingi 4-chi holat, vizani rasmiylashtirayotgan vaqtda, ya'ni ba'zi bir viza turlari bor. Shu viza turlarini rasmiylashtirishga ariza topshirgan vaqtda o'sha shaxs mabodo Qirg'iziston Respublikasida joylashib turgan bo'lsa, shu sabab ham vizaga rad javobi kelishi mumkin. Lekin bu muammo emas. O'sha shaxs ma'lum bir muddatga 1 yoki 2 kunga Qirg'iziston hududidan chiqib turgan holatda, keyin o'sha chiqayotgan vaqtdagi pechat sahifasini joylash orqali rad kelgan vizaga keyin vizani qayta rasmiylashtirish mumkin. 5-chi holatlardan biri, vizaga rad kelishini biron bir shaxsni undan oldingi vizasini muddati hali 1 oy, taxminan 1 oy ichida hali vizasi bor bo'lsa, ya'ni bir odam yangi vizani yangilamoqchi, lekin eski vizasining 1 oy muddati bor. Shu holatda topshirsa ham rad javobi keladi.
Ya'ni qanday deb keladi? Agar siz yangi viza olmoqchi bo'lsangiz, eski vizangizni rad qilinganligi to'g'risida o'sha sertifikat deymizmi, informatsiya spravka deymizmi, shunaqa ma'lumotni kiritishni sistema talab qiladi. Bu holatlarda shaxs eski vizasini bekor qilishi mumkin, yangisini olishi mumkin. Yo bo'lmasa, eski vizasi bilan yana bir oycha yurib, yangi vizani keyin rasmiylashtirish mumkin. Keyingi vizaga rad kelishi mumkin bo'lgan sabablardan biri vizaga ariza to'ldirish jarayonida ko'p marotaba xato ma'lumot kiritiladigan bo'lsa, sistema buni moshenniskiy harakatlar deb u vizaga ham rad javobini berishi mumkin. Keyingi sabablardan biri viza sistemasida shunday viza turlari bor. Ular arzon ko'rsatiladi, bepul ko'rsatilganlari ham bor. Bir haftada chiqishi mumkin bo'lgan boshqa 3 oylik viza turlari. Bunday hollarda shu arzon viza turlari ga ariza topshirilganda 90%, 95%, ba'zida 100% holatlarda yoki rad javobi keladi, yoki javob kelmaydi va viza rasmiylashtirilmaydi. Ko'proq 3 oylik viza olayotganda faqat 2 kunlik tartibda olinadigan, ya'ni to'lovi qimmat bo'lgan tartibdagi viza olish turi rasmiylashtiriladi. Bir haftaligiga javob kelmagani va viza rasmiylashmaganligi tufayli. Bundan tashqari, statusi etnik qirg'iz bo'lgan viza rasmiylashtirish jarayonida agar metrikaga millati qirg'iz bo'lgan fuqaroni millatiga avval o'zbek deb yozib qavs ichiga olib qo'yilgan va yoniga qirg'iz deb yozilgan holatlarda ham vizaga rad javobi keladi. Ushbu dokument, ya'ni ushbu metrika bilan 1 yillik vizani rasmiylashtirib bo'lmay qoladi. Chunki sistema buni ma'lumot o'zgartirilgan deb qabul qiladi va hattoki bu metrikani notarialniy periodini tasdiqlangan holatini kiritilgan taqdirda ham sistema bunga rad javobini beradi va boshqa millatini tasdiqlaydigan hujjatni so'raydi. Shu va shunga o'xshash har xil holatlar bo'lishi mumkin viza rasmiylashtirish jarayonida va sizda shunaqa har xil savollar tug'ilib qoladigan bo'lsa, baribir bir videoning ichida hamma savollarga javob berish juda qiyin. Har kim uchun har xil holatlar bo'lib qolishi mumkin. Kimdir Qirg'iziston davlatida turib bir savolga javob topa olmay qolishi mumkin. Kimdir endi borishdan oldin o'zini individual bir holati bo'yicha savol tug'ilib qolishi mumkin. Ba'zi bir savollarni video qilib chiqishga to'g'ri kelmasligi mumkin. Ba'zi birlarini faqat lichka orqali so'rash mumkin. Shunaqa holatlarda agar sizga bizning xizmatimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda aloqalarimizni, nomerlarimizni qoldiramiz. WhatsApp va Telegram orqali yoki to'g'ridan-to'g'ri aloqa orqali telefon qilishingiz mumkin va sizlarga qo'ldan kelgancha savollaringizga javob berishga va muammolaringizni yechishga yordam beramiz. Agar shunga o'xshash savollar tug'iladigan bo'lsa, bundan keyin biz kanalimizga qo'shimcha har bir alohida savol uchun javoblarini to'g'ridan-to'g'ri video qilib joylab boramiz. Bularni kuzatib bormoqchi bo'lsanglar, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Kerakli odamlarga videolarda ulashib qo'ysanglar, endi bu kanalimiz tez rivojlanishi uchun albatta podpisatsiya, like, kommentariya bilan qo'llab-quvvatlasanglar bo'ladi.
Hammaga rahmat.